Assalomu alaykum, Xurshidbek kanalining obunachilari, aka ukalar. Shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, yangi ochilgan kanal, faqat arashan qo'ylar chiqadi, tozalari, zo'rlaridan. Xudo xohlasa, mana shular qulog'i 21,5 plyus. Mana. Xudo xohlasa, tozalari chiqadi. Bu kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'ysalaring, zo'rlarini chiqarishga harakat qilamiz. Toza arashan qo'ylar chiqadi, inshaalloh. Meni ismim Abduqodir, bu shogirdim Xurshidbekni kanali. Inshaalloh, shu kanalni yurgizadi. O'zi chiroyli chiroyli narsalarni olib kelib, sizlarga tashlashga harakat qiladi. Xudo xohlasa, layk bosib, поддержка qilib qo'ysalaring. Arzisa, layk bosib qo'yinglar, akalar. Chiroyli narsalarni olib kelib tashlashga harakat qilay, inshaalloh. Ozgina поддержка qilib, qo'llab quvvatlaversalaring, xudo xohlasa, yaxshi narsalar chiqarib, sizlarni xursand qiladi, inshaalloh.